Assalomu alaykum hammaga, mana ko'rayotganingizdek. Lasetti BMW Dizayn 60 dollarga aksiya bo'yicha skidka bo'yicha sotildi. Ko'rayotganingizdek. O'zi birinchi klientimiz. Berdi. Hamma chotki chiqqan. Okay, avarinkan bosib o'ring, shunda. Avarinkan. Avarinkan bosib. Avarinkan bosib. Avarinkalar ham ishlaydi, poweratinglar ham. Kimdagim kerak bo'lsa telefon qo'rasizlar. Shoshlinglar. 15 sentyabrgacha 60 dollardan eksikki oddiy dizayn, qoshli dizayni 65-60 dollardan qolmaydi. Assalomu alaykum hammaga. Mana ko'rayotganingizdek. BMW M5 F90 keldi laboratoriya bleskiga. Polirovkaga, xudolasimini. Polirovka keramika bo'ladi. Ko'rayotganingizdek. Spark varianti. Ichidagisini ko'rsanglar bo'ladi. Hammamizga nasib qilsin, xudolasa. Diskalarni ko'rishingiz mumkin. Kimda-kim polirovka keramika qildirmoqchi bo'lsa, professionalni bo'ladi. Laboratoriya bleski atmetka qilib qo'yamiz, o'tib podpiska tashlab qo'ysanglar bo'ladi. Ishligisini kuzatib o'tirasizlar. Fisoskalar ham bor ekan. Moshina pastligini ko'rsanglar bo'ladi.